Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Ekvadorning eng chiroyli joylaridan biri bo'lmoq Kivatao vulqoniga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga aytib beraman, mana shu yerda Ekvadorda menga nima yoqdi. 5 ta asosiy menga yoqqan faktlar aynan Ekvador to'g'risida. Demak, biz boshladik. Eng birinchisi bu albatta viza masalasi. Demak, agarda siz bu yerga kelmoqchi bo'lsangiz, Ekvadorga, sizga viza kerak emas. Xoh siz O'zbekiston fuqarosi bo'ling, xoh Fransiya, xoh Amerika Qo'shma Shtatlari. Buni farqi yo'q. Nima uchun? Chunki 2000-yildan beri Ekvador butun davlatlarga, dunyoning barcha davlatlariga vizani yo'q qilgan davlat. Sabab turizm rivojlantirish. Va shuning uchun siz qaysi davlat fuqarosi bo'lishidan qat'iy nazar, aeroportga kelgan paytingizda sizga 3 oylik shtamp bosib berishadi va bemalol katta xolingizni uyda yurganday yuravering. Bu birinchi fakt. Ikkinchi fakt. Tabiatni ko'ryapsizlarmi? Qanaqa chiroyli tabiat. Bu tabiatni hindular saqlab qolishgan, bilasizlarmi? Ketchu hamda Kito qabilalarini hindulari mana shu yerda yashashardi va o'shalar haligacha mana shu yerni tabiatini, hayvonlarini saqlab kelishadi. Mani ularga nisbatan hurmatim juda ham oshdi. Chunki ularni hali yovvoyi deyishardi-ku hamisha. O'sha yovvoyilar ba'zi bir davlatlarda, rivojlangan davlatlarda yashayotgan odamlardan madaniyati va tarbiyasi ko'proq. Ayniqsa mana shu ona tabiatga nisbatan bo'lgan munosabatida. Shuning uchun bu bizning ikkinchi faktimizdir. Uchinchidan menga eng yoqqan tomoni bu yerda davlat milliy puli bir adashmasam bir 2000-chi yillarning boshidan boshlab rasman dollar. Siz yurib yurmaysiz bu yerda. Qayerda hali Malayziya, Dubay yoki bir Tailandga o'xshab qayerda pul almashtirsam ekan, qayerda kurs balandroq yoki pastroq? Yo'q. Kelasiz dollarda bemalol bu yerda har qanday bo'lgan o'sha misol o'sha agarda mehmonxonami yoki buni sotmoqchi bo'lsanglar bemalol dollarda rasman bu yerda o'sha kollaps bo'lgan iqtisodiyot juda bir chuqur krizisda bo'lgan va natijada prezident shunaqa qaror qabul qilganki bu yerda demak rasman dollar bo'lishi kerak va iqtisodni qutqarib qo'ygan. Bu bizning 3-chi faktimizdir. To'rtinchi faktimiz. Turizm nuqtai nazaridan bu yerda judayam katta qulayliklar ega. Bu yerga misol uchun kelgan paytingizda issiq judayam. Lekin mana shu Kivatao kelgan paytingizda bilmay qolgan bo'lsangiz, misol uchun mana bunaqangi chiroyli jimpirlarni sotib olishingiz mumkin indeyslarni o'zidan. Bu yerda yashayotgan o'sha Ketchu hamda demak Kito qabilalarini vakillaridan. Qimmat emas. Mana shu sviter 20 dollar turadi. Agarda yaxshilab arzonlashtirsangiz 16 dollarga ham berishligi mumkin. Va umuman bu yerda servis degan narsa turizm nuqtai nazaridan juda ham zo'r rivojlangan va eng menga yoqqan tomoni Amerikaga o'xshab choy puli berish degan narsa yo'q. Amerikaga qatga borsangiz, qayerlarni aylansangiz, qayerda turizmdan foydalansangiz, o'sha xizmatini to'laysiz va albatta ustidan choy puli berishingiz kerak. Hattoki Amerika restoranlariga borgan paytingizda ovqatlanib, o'sha shotini to'la bo'lganingizdan keyin choy pulini uncha ko'p bermagan bo'lsangiz, menejer kelib so'raydi sizdan. Kechirasiz. Sizga biz restoranimiz yoqmadimi? Yo'q, yoqdi, hammasi yaxshi. Unda choy pulidan uncha kam berdinglar deysiz. Bu yerda choy puli yo'q. Shuning uchun hammada sharoit har xil bo'ladi. Va 5-chi masala. Menga Ekvadorni xalqi yoqdi. O'zini madaniyati bilan, xalqi mehnat sevarligi, nihoyatda atrofdagilarga bo'lgan o'sha hurmati juda ham o'zbek xalqiga o'xshab ketadi. Ya'ni 5-chi menga eng yoqqan masala bu yerda aynan Ekvador xalqi. Bilasizlar, bu yerda Ispaniya bilan, demak, Ispaniya 14-chi asr oxirida bu yerga kirib kelgan, shuning uchun indeyslarni yarmini bosib olgan, qolganini o'ldirib yuborishgan. Demak, o'sha indeyslar hamda ispanlar chatishgan va indeyslarni alohida bu yerda haligacha qabilalari bor va ayniqsa menga shu indeyslar bilan muloqotda bo'lish juda ham yoqdi. Juda bir qiziqarli xalqda. Sizdan bir iltimos, men kamdan-kam bir iltimos qilsam kerak sizdan. Xudo xolisa Ekvadorga kelgan paytingizda
o'sha indeyslardan, hindulardan ko'proq o'sha suvenir narsalar sotib olishga harakat qilinglar. Chunki ular madaniyati yo'q bo'lib ketayotgan xalq va millat deb hisoblanadi. Va siz mana shu to'laydigan $16 bilan yoki mana shu narsani misol uchun sotib olsangiz, ulardan bu ham bir $5 turadi. Shu bilan siz hindularni yo'q bo'lib ketayotgan qadimgi madaniyatini saqlab qolishda o'z hissangizni qo'shgan bo'lardingiz. Mana shunda. Demak, mana shu 5 ta fakt menga Ekvadorda juda ham yoqdi. Sizlarga bir tilagim bor. Xudo xohlasa, sizlar ham mana shu yerga Ekvadorga kelib dam olinglar. Oilaviy. Mana shunaqa chiroyli vulqonlarni ko'ringlar, maza qilinglar va taassurotlaringizni mana shu video tagida yozib qoldirsizlar degan umiddaman. Hurmatli do'stlar, mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlarga o'rgilib ketsin va iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda bizni kanalimizga haligacha obuna bo'lgan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. Podpisatsiya deb yozilgan rus tilida. Ingliz tilida subscribe, o'zbek tilida obuna bo'lish. Unga shundoqini bosib qo'ysanglar, oldimda kolokolchik ham bor, uni ham bosib qo'ysanglar, biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xushxabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Ekvadorda ko'rishganda ko'rishguncha.